Ergash aka, mana shuni yozib qo'ying. Ey, Ergash aka, qani? Yo'qla, dadam. Sanga o'xshagan дармоед da qarzini to'lamayotgani uchun o'zim o'tiribman, tushundingmi? Ergash akam o'g'limisan? Ha. Qishda kichkina eding-ku. Ana shu emas, sovuqda kichkina bo'lib qolaman, yozda kattarib ketaman. Qani, tushunding? E, o'zingdan kattani sellamada. Bi, tushunmadim. Ya sellasang sellaver, yozib qo'ysang bo'ldi. Oldingilarni ham to'laysan, tushundingmi? Ha, hisoblab ber. Так, 56, 78, 45, 67 million. I? I? Ayam o'ldiradi endi mani. Odamlar biz дармоед deydi, shunda yomon xafa bo'lib ketaman. Xafa bo'lma, bizdaqa дармоед lar o'zi xalqqa kerak. Nimaga? Bo'lmasa нормальный odamni qanday ajratib olasan? Ha, дармоед lar qanday? Ana bitta дармоед keldi, qani? E, mashina nomerlarini ko'rdinglarmi? Yomon arzon bo'lib ketdi. Ha. O'zimga mana nomer tanladim, qanday? Ye. Bunaqa kal degan nomer taqsang, odamlar ustingdan kulsa-chi? Ustimdan kulganlarga orqasiga mana nomer taqib olaman. Ye. E, Raya bor-ku, Andijondan chiqayotgan. Shuni yangisi chiqdi, qara, клубной мохито ligi. Va? Ta'mini ko'raychi bitta. Faqat o'zi ichadi buni. Sherik bilmaydi. Dahshat ekan, ey. Состав ni qara. Сахар, регуля, кислота. Ya ruscha yozilgan ekan. Yaxshi ham Rossiyada tug'ilmaganmiz. Nimaga? Ruscha ham bilmaymiz-ku. E, uylanishim kerak-da, qanaqa kasbdagi qizga uylansam bo'ladi? O'qituvchiga uylan. E, o'qituvchi bo'lmaydi. Nimaga? Har kuni kechagini takrorlaymiz, kechagini takrorlaymiz deyaveradi. Bo'lmasam bloger qizga uylan. E, bloger ham bo'lmaydi. E. Nimaga? 10 mingta laykdan keyin to'lig'ini ko'rsataman deydi. Bo'lmasa ГАИ qizga uylan. ГАИ qiz bo'lmaydi-da. Nimaga? Ichib kelganingda haydatmaydi mashinani. Тем более uyda umuman ремень ni yechtirmaydi.